Assalomu alaykum barchaga. Mana hozir biz Samarqand darvozasiga keldik. Farhod aka bilan ko'pchilik vahimaga tushgan ekan. Vahimaga o'rin yo'q. Mana odam kam. Hamma narsa o'zidan qilib turibdi. Mana bozor qo'yamiz sekin-sekin. Blogerlarning gapiga ishonmanglar. Hamma pul ishlash uchun ular bu narsa qolmadi. Hamma rastalarimizda hamma narsa bor. O'zining narxida hech narsa oshmagan. Hamma narsa o'zining narxida turibdi. Mana xohlasanglar ko'rishinglar mumkin. Ko'pchilik azamat tezroq bozor qilish kerak, u yoq bu yoq dedi. Lekin hech nima o'zgargani yo'q. Rahmat. Viloyatlarda o'zgarish bo'pti, juda ham ko'p o'zgarishlar bo'pti. Kartoshka narxlari oshibdi. Insof qilib sotinglar, baraka topdinglar. Butun xalqqa kelgan narsa foydalanib olish kerak degan emas. Mana hamma narsa turibdi. Mana tuxum yo'q deganlar, orqada o'zini narxida. Mana rasmlar tashlashni vahima qilib yolg'ondan piar qilish uchun hamma narsa turibdi bolalar. At dushi. Rahmat. Qaysi bloger aytdi? O'shani qaysi biri ko'rsatdi? Telegram yulduzlar aytgan mana. Mana shuncha narsa turibdi. Nima qilasizlar odamni alda vahimaga solib? Mana grechka, bu narsa bor. Mana guruch. O'zini narxida. Mana nonlar ham turibdi mana hamma. Hech qanaqa bo'ldi. Mana qo'rqinchli joy yo'q. Hamma vahimaga tushyapti mana, ishlayapti hamma. Faqatgina faqatgina mana sovun olib, qo'lni tez-tez yuvib, salfetka bilan artib, doim o'zingizni ehtiyot qilsangiz bo'ldi. Mana hamma narsa turibdi. Odam vahimaga tushib mana rastamiz to'li. Hech qanday vahimaga o'rin yo'q. Mana. Mana Farhod aka ham bemalol yuribdi, maskasiz. Maska nimaga? Mana ham bemalol yuribman, maskasiz. Mana. Odamni o'ziga yaqinlashtirmang bu. Mana. Rastada hamma narsa bor. Nima deysiz bu gaplarga, Azamat Afrorov? To'g'risini aytadigan bo'lsam, men ozgina himoyalanish kerak bo'ladi, lekin baribir ham bunaqa vahimaga hojat yo'q, balki vahima qilib hammani qo'rqitishdan kimdir foyda topayotgandir, lekin uni foydasi yo'q. Bor narsani ko'raveramiz. Hozircha mana ko'ryapmiz, hamma joy tinch. 2-ta 3-ta endi o'sha chetdan kelgan kasallar bo'lib qoldi. Ular bizda yurib kasallangani yo'q. O'sha chetdan olib kelgan, ularni ham olib ketishdi. Xudo xolisi 2-3 kunda hammasi zo'r bo'ladi. Ramzan rasmga o'xshadi. Mana makaron yo'q deyotganlar uchun mana. Oke, nima deysiz mana? Assalomu alaykum. Nima deysiz, aka? Nima? Koronavirus haqida. Koronavirus. Ishonasizmi unga, aka? Yopilishyapti. Mana odamlar talpa qilib urush bo'ldi, u yoq bo'ldi, bu yoq bo'ldi deb. Ha? Narxlar oshib ketdi deb biror narsa narx oshmagan, to'g'rimi? Joyidan. Mana hamma narsa turibdi. Joy-joyida. Mana hamma. Endi gap-so'zlar, mish-mishlar bo'lishi mumkin, lekin odam bir o'zi ko'rmaguncha ishonmaydi. Men ko'zim bilan ko'rmaganman, aytolmayman. To'xta turib. Vahima qilib video qilavermanglar, blogerlar. Jonga tegdi u, bormi? Mana hamma cho'tki ketyapti. Ketsa aslini olsam, mana rastalarimizda hamma narsa bor. Suv, boshqa, bola, bata, hammasi shotdi. Mana yo'q deganlar uchun mana hamma narsani ko'rsatib o'tamiz. Mana to'la hamma narsa. Hech qanaqa nimasi yo'q. Mana. Oke, ko'rib chiqqanimizda hamma narsa bor ekan. Shotki. Mana xavotir olmanglar, mana o'zimizga mayda-chuyda kerakli bo'lgan narsalarimizni ham oldik hozir. Har doimgidek haftada bir marta bozorga chiqsangiz ham bo'ladi bemalol, to'g'rimi? Ha. Xohlasangiz har kun bitta narsa kerak bo'lsa chiqib olavering. Oxirki nima deysiz, aka, muxlislaringizga? Azizlar, mana tomosha qilayotganlar Instagramda, Facebookda, Telegramda, boshqa joyda. Endi to'g'ri o'zingizni himoya qiling, kasallik yuqtirishga o'zingizni himoya qiling, chunki bu kasallik yuqmasin, lekin unaqa xavotirga tushib,
unaqa bo'pti, bunaqa bo'pti, bir balo bo'pti deb o'zingiz ichingiz yemang. Biz bir yaxshi ideya qildik o'sha koronavirus haqida. Men Farhod aka xudo xolisa olsak o'ynaydi. O'zi o'ynaveraman shu narsani. Zo'r prikolli narsa bo'ladi. Qo'yamiz xudo xolisa yaxshi chiqsa agar. Tez kunda.